Yurtimizda sovuq anomal ob-havo boshlandi. İctimoiy tarmoqlarda esa ushbu ob-havo oqibatida sodir bo'layotgan bir necha hodisalarni ko'rib, guvohi bo'lyapmiz. Xususan poytaxtimizda joylashgan bozorlarning birida temir soyabonlar qulab tushganligi tasvirlangan video tarqaldi. Xo'sh, ushbu hodisadan jabr ko'rgan insonlar bormi? Biz aynan shu savolga javob olish maqsadida voqea joyiga keldik. Ushbu hodisa bo'yicha to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun bozor ma'muriyatidagi mutasaddilardan rasmiy izoh oldik. Bugungi hodisaga sabab sovuq havoni respublikamiz hududiga kirib kelishi va qorni normadan yuqori miqdorda yog'ishi tufayli favqulodda holatga kelgan navislarni xaridorlarning to'liq xavfsizligini ta'minlagan holda maxsus ishchi guruh tuzilib, shu navislar tushirib olindi, qulatilgan yo'q. Bozorimiz hududida sotuvchi va xaridorlarga moddiy va ma'naviy zarar yetgani yo'q. Talofat ko'rganlar ham mavjud emas. Hatto ijtimoiy tarmoqlarda daraxtlar noqulay ob-havo sharoiti sababli birin-ketin qulayotganligi, ba'zi joylarda esa daraxtlar insonlarni avtomashinalarni ustiga tushib, ularni zararlayotganligi tasvirlangan videolar ham tarqaldi. Shu o'rinda fuqarolardan o'z xavfsizliklarini ta'minlash maqsadida bemaqsad ko'chada yurmasliklarini, imkon qadar onlayn tarzda ishlashlarini hamda daraxtlarni tagiga avtomashinalarni qo'ymasliklarini so'ragan bo'lardik.